Bog'chadagi bemisil o'g'irlik va korrupsiya sobiq mudiradan qo'rquv tufayli uning o'rniga yangi rahbar topilmayapti. Manba: kun.uz. Maktabgacha ta'lim vazirligi ichki audit xizmati Toshkent shahri Shayxontohur tumanidagi 197-sonli maktabgacha ta'lim muassasasida auditorlik tekshiruvi o'tkazdi. Avvaliga ota-onalardan bir banka bo'yoq olib kelish talabi bilan bog'liq shikoyat yuzasidan o'tkazilgan tekshiruv ortidan bog'chadagi ko'p qing'inliklar fosh qilingan. Atiga 2 oy muddatida hayotingizni o'zgartiring. Farzandingiz yoki o'zingizda gijja muammosini umurtqa pog'onangiz qiyshiqmi? Quloq yaxshi eshitmaydimi? Tabiiy semirmoqchi yoki ozmoqchimisiz? Bo'yingiz past va uni o'stirmoqchimisiz? Qizlarni oldida kal va soqolsiz yurish joningizga tegdimi? Qorningiz kattalashib ketdimi? Tez yo'qotib press chiqarmoqchimisiz? Ekraningizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram, WhatsApp, Imo'dan bizga yoz. Maktabgacha ta'lim muassasasi mudirasi xonasida vazirlik auditorlarini o'zini metodist deb tanishtirgan ayol kutib oldi. Tegishli hujjatlarni taqdim eta olmagan ayol aslida amaldagi mudiraning onasi ekanligini tan oldi va bu yerda ishlamasligini aytdi. Keyingi tergovlar shuni ko'rsatadiki, avvallari jinoiy javobgarlikka tortilgan bu ayol aslida maktabgacha ta'lim mudirasining pul oqimlarini shaxsan o'zi nazorat qilib turgan. Shu shikoyatlar asosida o'rganib chiqilganida ota-onalar hamda xodimlar Nodira opa degan ayolni mudira deb bilishlarini aytishgan. O'tkazilgan tekshirish ishlari davomida misli ko'rilmagan miqyosdagi o'g'irlik va poraxo'rlikka yo'l qo'yilgani ma'lum bo'ldi. Amaldagi mudiraning onasi uzoq yillar davomida daxlsizlik va jazosiz qolishga odatlangan ekan. U maktabgacha ta'lim vazirligi auditorlariga do'q-po'psalar qilib, jismoniy putur yetkazish tahdidi bilan maktabgacha ta'lim muassasasiga tegishli hujjat va ma'lumotlarni taqdim etishdan bosh tortdi. Tekshirish ishlari ota-onalar tez-tez so'raydigan savollarga javoblarni aniqlab berdi, deyiladi vazirlik matbuot xizmati xabarida. Bog'cha bolalarini ovqatlantirish holati. Ma'lum bo'lishicha, auditorlik ishlari o'tkazilgan kuni menyu uchun ishlatilishi lozim bo'lgan 56.2 kg go'sht ombordan olingan, ammo u qozonlargacha yetib kelmagan. Ajratilgan mahsulotning o'rniga bir kun avval qaynatilgan 8.98 kg miqdordagi go'sht topilgan. Aniqlanishicha, amaldagi qo'g'irchoq mudiraning onasi har kuni go'shtning yarmini o'zi uchun olib qo'yishni odat qilgan. Ota-onalardan asossiz to'lovlar. 2018 yil yanvaridan boshlab ushbu bog'chada bolalarning ota-onalari 180 ming so'mdan 280 ming so'mgacha bo'lgan to'lovlarni amalga oshirib kelmoqda. Amaldagi tariflarga ko'ra, maktabgacha ta'lim muassasasiga bir oylik to'lov miqdori 155 ming so'm miqdoriga teng. Bundan tashqari, ushbu maktabgacha ta'lim muassasasida muassasani moddiy qo'llab-quvvatlash jamg'armasiga har bir bola uchun qo'shimcha ravishda kuniga o'rtacha 25 ming so'mlik to'lov joriy qilingan. Qonuniy hujjatlarda belgilanmagan barcha to'lovlar kassaga tushmagan. Bog'chada noqonuniy daromad olishning yana bir manbai sifatida 3 tijorat guruhlari mavjudligi aniqlandi. Bu esa ushbu bog'chada har bir boladan qo'shimcha 125 ming so'mdan daromad olib kelgan. Bu tijoriy guruhlardan har oy 10 million so'm miqdorida pul cho'ntakka tushgan. Maktabgacha ta'lim vazirligi auditorlari tekshirish chog'ida ushbu bog'chada 12 bola yo'llanmasiz qatnayotganini aniqlashgan. Maktabgacha ta'lim muassasasi xodimlari ro'yxatga kiritilmagan bolalarni tekshirish vaqtida eshigi tashqaridan qulflanadigan omborxonaga yashirib qo'yishgan. Bu bolalarning ota-onalari bog'cha to'lovlarini naqd pulda amalga oshirishi ma'lum bo'lgan. Yana bir achinarli holat, bog'cha hududida chinni buyumlar, ya'ni piyola ishlab chiqaradigan sex ochilgan. Mutaxassislarning e'tiroflaricha, bu sexda foydalanadigan xomashyo va bo'yoq bolalarning sog'lig'iga zarar yetkazadi. Bog'cha emas, mafiya. Xodimlarning yetishmasligi bilan bog'liq vaziyatda ushbu maktabgacha ta'lim muassasasi jamoasi tarkibida o'lik jonlar topilgan. Tarbiyachilar, hamshiralar va farroshlar sifatida ro'yxatga olingan odamlar aslida ushbu muassasasida ishlamagan. Biroq bir necha guruhlar tarbiyachilarsiz faoliyat olib borib, bolalar yordamchilari nazorati ostida bo'lib kelgan. Asossiz to'langan oylik maoshning hajmi 2015-2018 yillar oralig'ida 61 million so'mni tashkil etgan. Tekshiruvdan so'ng 197-sonli maktabgacha ta'lim muassasasi rahbari o'z lavozimidan ozod etilgan. Biroq telefon orqali tushayotgan tahdidlar davom etayotganligi sababli ushbu muassasasida yangi ishchilar ko'plab ishlanib qolishlaridan bosh tortmoqda. Ayni paytda ushbu maktabgacha ta'lim muassasasiga rahbarlik qilish lavozimini 3 kishi rad etgan. Auditorlik materiallari tuman va bosh prokuraturaga jo'natilgan.
Hurmatli ota-onalar, maktabgacha ta'lim muassasalari sizdan jim va befarq qolmasligingizni so'raydi. Chunki muassasa himoyaga muhtoj va munosib tarzdagi tarbiyaga muhtoj bo'layotgan bolalarimiz bilan bog'liqdir. Maktabgacha ta'lim vazirligi oshkoralik tarafdorlari va u korrupsiya va o'g'irlikka qarshi kurashdan qattiq qo'l siyosat olib borishda davom etadi. Maktabgacha ta'lim vazirligi bolalarning huquq va manfaatlarini buzish faktlari haqida jim turmaydi, balki ularni himoya qilish yo'lida o'z vazifalarini qat'iy ravishda amalga oshiradi. Maktabgacha ta'lim sohasida huquqbuzarliklarga guvoh bo'lgan bo'lsangiz, +998 71 kod bilan 215-52-79 telefon raqamiga qo'ng'iroq qiling yoki vazirlik sayti orqali o'z shikoyatingizni yuboring, deyiladi vazirlik xabarida. Assalomu alaykum. Sof savdo internet magazinida aksiya. Bizning Moskva va Sankt-Peterburgdagi ofislarimizga kelib, 500 rubl pulingizni qaytarib oling. Sof savdo internet magazini o'zining doimiy klientlariga 500 rubl pulini sovg'a tariqasida qaytarib beradi. Shoshiling, aksiya vaqti chegaralangan.